Nima? Nima? Bu futbol emas-ku. Men birinchiman. So'nggi o'rinda bo'lganligim uchun. Mayli, boshlayman. His tuyg'ularga o'rin yo'q. Hey, to'xta. Rostdan ham uni aytganini qilasanmi? Jiddiy aytyapsanmi? Boshlayapman. Yutqazsam butun umr rohib bo'laman. Bu yerda yutqazgan hech qachon Yaponiya terma jamoasida o'ynamaydi. Hey, mandan uzoqroq tur. Kechir, Isagi. Ha? Alvado. La'nati. Ustimizdan kulyaptimi? Men bu yerda uni gaplari noto'g'riligini tushuntirish uchun keldim. Yaramas, meni poylama. Ishonchim komil, bundoq qila olmayman. U meni kelajagimni buzolmaydi. Jin ursin. Tek qizolmayapman. Haliyam uxlayapti. Kechirasan, oshna. Qo'y, bu folku. Nima balolar qilyapsan, a? Faqat qo'l to'pi mumkin emas, to'g'rimi? Xayrli tong. Bu bolaga nima bo'lgan? Hoy, men iflos o'yinchilarni yomon ko'raman. Qoidalarga amal qil, oshna. Voy voy, yo xudoyim. Chalg'idin, alviderchi. Haromi. Basharingni yoraman. Mana. Hey! Qo'yib yubor meni. Xayr, Isagi. O, kechir. Seni poylamoqchi emas edim. La'nati. Agar kimgadir tek qizolmasam, futboldagi faoliyatim tugadi deb hisoblayman. Hammasi bunda bo'lishini xohlamayman. Temada. Ularning hammasi kuchli. Agar tek qizmoqchi bo'lsam, yaxshilab poylashim kerak. Mendan pastki o'rinda turgan odamni poylashim kerak. Menga yetolmaysan. Meni taqdirimni rostdan shu o'yin hal qiladimi? Jin ursin, ahvolim og'ir. Yo'q, yutqazgim kelmayapti. Bunda tugashini xohlamayman. Nima bo'lishidan qat'iy nazar, hammasini bajaraman. Faqatgina futbol o'ynasam bo'ldi. Orzuyim sarobga aylanishini xohlamayman. Tema menga. Mana senga qulay imkoniyat. Qo'yib yubordim. Uni poyla, ana u. Men senga qoidalarga amal qil dedim. O'sar! Ustimdan tush. Oy, la'nati. Oyog'im qayilib ketdi. Isagi! Uni poyla! Hoy, shoshma. Yaqinlashma. Mendan uzoqroq tur. Orzularim barbod bo'lishini xohlamayman. Yutaman. O'yinda qolishim kerak. Hoy, to'xta, iltimos. Bu bolani futbol faoliyati tugaydi. Yo'q, buni qilishim shart. Meni boshqa ilojim yo'q. G'oliblar bo'lishi uchun mag'lublar bo'lishi ham kerak. Orzuyimga erishishim uchun boshqalarning orzusini yo'q qilishim kerak.